Вот я получил заказ свой. 1200 рубльдан Россияни ҳамма шаҳрига доставка қилиб берамиз ва мана бу наушникларимизни 999 рубль. Жуда ҳам яхши наушникларимиз келган мана, ҳар хил свети бор буни. AirBuds Aunis. Эслатиб ўтаман, бу Xiaomi эмас, Xiaomi компанияснинги эмас. Мана булар Xiaomi эмас, мана бу Redmi бўлса, мана булар AirBuds Xiaomi компанияснинги булар. İçinden zaryadniki çıkmaydı, kabel çıkmaydı. Mana bulan içinden kabelle çıkardı o'zi. Hozir qisqacha bu naushniklarimizni texnik xarakteristikasini aytib o'taman ve ichki komplektatsiyasini ko'rsatib, telefonga qanday qatnashib bo'ladi ve qanday glavniy fishkalari bor. Qanday masalan, ichidan nastroykalari. Demak, birinchidan sensorni upravleniye, ikkinchidan bunisi power bank hisobiga ham o'tadi, uchinchisi pon zaryadlarini ko'rsatadi. Telefonni masalan hoshlarda muzikalarni o'tkazib, fast baland qilish funksiyalari bor. Va o'zi hammasini ko'rsatib, qisqacha uzoq qilib o'tamiz. AirBuds naushnikimiz Aunis modelida buni har xil ranglari bor. Ranglari mana to'g'ri svetda bo'lar ekan, bu rangimiz ko'k. Qora rangidan ham hozir mash ko'k ekan, shuni ochaveraylik. Shuni ochib ko'rsatib o'tamiz. Mana kabeli bor, bu juda ham yaxshi. Mana bu Redmi naushniklarimiz ichidan kabeli chiqmaydi, datalnikdan bundan ichidan chiqdi. Bu ham bir plus. Samsung glavniy fishkasi. Kesimizni o'zi juda ham bu ham yaxshi udobnada. Mana zaryadlarni ko'rsatadi. Hozir ular ko'rsatib beramiz. Mana bu naushniklarimiz tarafini zaryad olishi kesi o'zi. Aytdim-ku, kesi o'zi masalan bir haftaga naushnikimizni bemalol zaryadga qo'yib yurishga olib yetadi. Mana bu naushnikimizni o'zi masalan 4 soatga, masalan 4 soatga bemalol eshitib yursangiz bo'ladi. 4 soat bemalol qulaylan toqat eshitib yurishga bemalol yetadi. Hozir telefonimizga ulaymiz. Buni tushiramiz. Ve mana pas baland qilishi. Leve pravi o'ng quloq va chap quloq. Masalan, 2 marta bossak baland bo'lyapti mana. 2 marta bosamiz, ko'ryaptimi hozir? Baland bo'lib boryapti. Al bu chap tarafini 2 marta bossak pasayapti. Marta bo'lsak pasay bo'lyapti mana. Juda ham funksiyalari yaxshi ekan. Xullas bir marta bo'lsak pauza, yana bir marta bo'lsak yana play ketdi. Ikki marta bo'lsak pas baland bo'ladi va bosib tursak yangoshlarga o'tadi. Navbat, ya'ni select qiladi. Bosib tursak yangoshlarga o'tadi, ikki marta bo'lsak baland qiladi va chap quloqni 2 marta bossak pas qiladi. Ikkalasini ham masalan bosib tursak yangashlarga o'tkazadi. Tanishtirib o'tdim AirBuds naushniklarimizni 1200 rubldan Rossiyani hamma shahriga 1200 rubldan Rossiyani hamma shahriga dostavka qilib beramiz va mana bu naushniklarimizni 999 rubldan dostavkasi bepulatni Rossiyani hamma joyiga dostavka qilib beramiz. Bo'lmasa mana bu naushnikimizni qisqacha texnik xarakteristikasini aytib ko'rsatib tushuntirib o'tdik. Ma'qul bo'lgan bo'lsa, buni zakaz qilishlaringiz mumkin. Zakaz olgandik 1 soat oldin, hozir mana shuni 1200 rubldan Rossiyani hamma joyiga dostavka qilib beramiz. Funksiyasi juda ham yaxshi 1200 rubldan Rossiyani Lyubov shahriga. Buni yozinglar kommentariyaga, hammalaringni o'qib dostavka qilib beramiz. 1 soat oldin do'stimiz yozganida, xudo xohlasa 1 soatdan keyin jo'natib yuboramiz. Va polchat qilganini keyingi roligimizda video obzorcha qilib hammani qo'yib qo'yamiz. Kuzatib boringlar. Вот я получил заказ свой через 7 дней ровно. Это город Нижнего Тоскова, почта. Через 7 дней прибыл.
мой долгожданный заказ от Файзиева Охунжона, Свердловская область.